Assalomu alaykum. Bugun biroz uyatliroq bo'lgan mavzu haqida gaplashamiz. Amerikalik psixoterapevt Alexander Lowen o'z kitobida sog'lom bolalar to'shakda o'zini baxtli his etadigan ota-onadan tug'iladi deb yozgan edi. Bu amaliyotda bir necha bor o'z isbotini topgan. Homiladorlik vaqtida ham alohida ko'rsatma bo'lmasa, jinsiy hayotni cheklash kerak emas. Chunki homiladorlik kasallik emas, balki umrning shunday bir davridir. Jinsiy hayot ham shunchaki qiziqish emas, balki ehtiyoj hisoblanadi. Faqat bu davrda bir necha o'zgarishlar qilish kerak bo'ladi. Quyida homiladorlik vaqtidagi jinsiy hayot bo'yicha gaplashib o'tamiz. Demak, boshladik. 1-oyda. Odatda bu oyda ayol o'zining homiladorligi shubha ham qilmaydi. Bu vaqtda homila hatto ultratovush tekshiruvida ham ko'rinmasligi mumkin. Shu sababdan bu oyda cheklashlar bo'lmaydi. 2-oyga kelib oila yangi mehmon to'g'risida xabar topadi. Ayol hisobga turadi, tahlillar o'tkaziladi. Tush xavfi kabi belgilar bo'lganligi sababli odatda vrach tomonidan jinsiy hayot cheklanishi mumkin. Agar tush xavfi yoki boshqa xavflar bo'lmasa, jinsiy aloqani cheklash zarurati yo'q. 3-oyga qadar ko'pchilik ayollarda toksikoz holati kuzatiladi. Aynan toksikoz sababli ham homilador ayol jinsiy aloqani xohlamasligi mumkin. Bu oy yakuniga ko'ra ayollarda odatda toksikoz holati o'tib ketadi. 4-oyga kelib toksikoz o'tib ketgan, qorin hali halol beradigan darajada katta emas, ayolning o'zi esa tetiklashgan bo'ladi. Bu oyda ona qorniga ortiqcha bosim bermagan holda jinsiy aloqani cheklash kerak emas. 5-oyga kelib odatda ko'pgina ayollarda jinsiy mayillik oshadi. Tibbiy tomondan cheklashga ko'rsatma bo'lmasa, har bir daqiqadan unumli foydalaning. 6-oy, ya'ni homiladorlikning 2-chi trimestrida ayolda bir qancha o'zgarishlar bo'ladi. Shilliq qavatlarga qon quyiladi, shib ko'p miqdorda shilliq ajraladi. Qim bo'shlig'i shish hisobiga torayadi. Shu sababli ham aynan shu vaqtda ayollar ko'proq aloqadan qoniqish his qilishadi. 7-oyda qorin sezilarli darajada kattalashadi va bu kattalash hafta sayin ko'payib boradi. Ko'pchilik bo'lg'usi otalar ayolga yaqinlashishga ham qo'rqadi. Bu davrda ham juftlik o'ziga qulay holatni tanlab, jinsiy aloqa qilishga to'sqinlik yo'q. Eslatib o'taman, homiladorlikning har qanday muddatida ham ayol yoki homila salomatligi bo'yicha cheklov bo'lmasa, jinsiy hayotni cheklamagan ma'qul. 8-oyga kelib odatda ayolda jinsiy mayl pasayadi. Bunga sabab oldinda turgan tug'uruq qo'rquvi va unga bo'ladigan ehtiyojlar, ya'ni tug'uruqxona uchun anjomlar, bolaning kiyimlari, joyi va boshqalar ayolning miyasini band qiladi. Lekin imkon qadar bo'lgan jinsiy hayotning davom etishi endorfinlar ajralishiga va juftlikning quvonchiga sabab bo'ladi. Ko'pgina vrachlar tug'uruqqa qadar jinsiy aloqa bilan shug'ullanishni maslahat berishadi. Shu sababli jinsiy hayotni 9-oyda ham cheklamang. Bu qaytanga tug'uruq faoliyatini yaxshilaydi. Bola tug'ilgach esa o'zingiz bilasiz, albatta chilla saqlash kerak. Bu davrda jinsiy aloqa tavsiya etilmaydi. Videodagi tavsiyalarni o'zingiz uchun foydali deb bilsangiz, like bosib qo'ying. Kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'ysangiz, yangi yuklangan videolardan birinchilardan bo'lib ogoh bo'lasiz. O'zingizni qiziqtirgan mavzular bo'yicha sharhlarni yozsangiz, kelgusidagi videolar aynan sizning talabingiz bo'yicha bo'lishi mumkin. Omon bo'ling.